Конечно. Voy, dadajon! Meni chaqirmadingizmi, o'g'lim? Sizni nima qilaman, dada? Ha, bo'pti. Sharmanda qilib qo'ymang. Sizni jonim desam maylimi? Mayli. Asal yeb o'tirib yeb qo'ysin-da. O'g'lim, faqat asal deganlik. O'zim bilaman, mayalas. Qara endi, omma. Mana, qaradim. Jon qadim begim. I, choy qolyapti-yu, qonimni qo'yib bersan, ichasizmi? Hozirdan qoningizni ichishni o'rgatmang. Shashilmasangiz ham umringiz oxirigacha sekin ichadi qoningizni. Dada, Tefalga bitta suv qo'yib qo'ying. Nimaga? Bu dunyoda choy ichamizmi? Qanaqa choy ichasiz, o'g'lim? Qora choy ichasizmi yo ko'k choy ichasizmi? Lizbe choy olib keling, dada. Ha, qora choy olib kelaymi? Novat qo'shib, a? Ha! Yo'q-da. Ha, bo'pti, men magazinga chiqib kelaman, a? Shoshilmay kelavering, dada. Yaxshi bo'lardi, dadajon. Sizga yetishguncha yuragim ikki yurak bo'lib ketdi. Hamma qizlarni sevdim. Nima? Onasi Litvovidami?